O'zbekistonda yagona Nexus 3 sotilyapti, tuningichi shunaqa jinni qilingan. Bunaqa tuning boshqa Nexus 3larda yo'q. Like bosib tursanglar, biz boshlaymiz. Yil 2019, mashina top toza, 80 ming yurgan, 19500 dollarga beraveramiz. Oldida 222 far qo'yilgan, pastiga ham tumankani jinnisi qo'yilgan. R17 222 diskga qo'yilgan, balon diskga cho'tki turibdi. Radnoy balonlari ham uyda turibdi. O'shani ham sizlarga beraveramiz. Orqasiga Lexus fari qo'yilgan. Bagajda buferi jinnisi turibdi-yu. Bismillah, mashinani salondagi navorotlar silish kim ko'p. Mercedes qo'yilgan. Mercedes AMG rul, podsvetkalar polsiy tablo qilingan. Mercedes Benz deflektorli, bahaybatizm monitor, pechkalar xromiy qilingan. Kistor bar qo'yilgan. Xromiy knopkali qilingan mashina qilib, teglarida podsvetkalari vasha joy turadi. Mercedes Benz knopkasi ham end full paysasi qo'yilgan. Mashinaning akustikasi vasha bomba qilib yig'ilgan. 4.5 ming dollar ketgan akustikani o'ziga. Bardachoda Carazero protsessor ham bor. Aytgancha patalo Alicantara qilingan, qopqora qilib, Zeus nevasi ham bor. Navrotlari cho'tki turibdi, bir qo'l haydalgan. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, avtotuningdan sizlar skidkani qilib beradilar.